Pochchalari, mana shu yaqinlari, akalari bo'lsinlar. Ezgulikka to'la bo'lsin yuraklar. G'am anduh ko'rmasin umr yo'laklar. Ro'yolarga to'lsin shirin tilaklar. To'rtga bo'lib berdim jonimni axir, farzandlarimni xafa qilmagin taqdir. Cho'p kirmasin, cho'p kirmasin ko'zlarini qorasiga, yo'ldosh bo'lsin otasiga, onasiga. Baxtini ko'rsat, omad yoz peshonasiga. To'rtga bo'lib berdim jonimni axir, farzandlarimni xafa qilmagin taqdir. Ro'para qil sen hamisha yaxshilarni, teskari qil dili nopok qarshilarni. Mayli, menga ber hayotni tashvishlarini. To'rtga bo'lib berdim jonimni axir, farzandlarimni xafa qilmagin taqdir. Shukur deyman, shukur deyman, tirnoqqa bo'lmadim zor. Ko'z monchoq salomat farzandlarim bor. Nolimasman, nolimasman sendan hech, Parvardigor. Yuzlarini bosganida yuzlarimga dunyolarni alishmasman farzandlarimga. To'ylar tantanali bo'ladi. Rahmat. Rahmatulloh ham to'lqinlanib ketdi. Rahmatullohni ham boshdan shu kunlar o'tgan. Endi davramizdan ketib qolish yo'q. Raqsga taklif qilamiz. Yomon kunlar orqasidan albatta yaxshi kunlar keladi deydi. Shunday ekan, kelinglar.